Unte. Unte mi? Unte. Unte bu ne? Qayerda ishlaysiz? Bog'chada ishlayman. Qaysi bog'chada? Jonboyda. Jonboyda. Ko'rsatmaysizmi ikkonasini? Hurmatli haydovchi, sizga kirib kelyapti. Taksistlar, xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan Ahmad Buklitov sizga. Hamisha yo'lingiz bexatar bo'lsin, yo'l harakat qoidalariga amal qiling. Trans do'stlarining yo'laklarga ajratuvchi chiziqning uzluqsiz polosasini bosib kelyapsiz. Boya bir telefonda ham gaplashib turgan bo'lsiz. Ha, boya orientirovka 505 chiqishimi? Yo'q, evakuator chaqirib ketdi. Muzika eshitmay shunday aytib kelyapti. Alta vaqt xudo mana qarang, qarang, ro'kishdan o'zi oxirgi payt. Evakuator chaqiring, kesin. Evakuator chaqiring birdan ortib ketaveriz. Toching. Nimaga evakuator chaqirasiz? Qarzdorligingiz ham bo'lar ekan-da, transportsiz. Gaplashganim yo'q, mana qarang telefonimni. Mashinada emas edim, uydan telefon chiqayotgan paytim telefon 20 ming. Qarzdorligi bor ekan transportsiz. Vaqti kirib kelayotgan 8-chi mart. Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan. Rahmat. Chin qalbimizdan tabriklaymiz. Katta rahmat. Hamisha mana shu yo'llarda harakatlanganda yo'l harakat qoidalariga amal qilib, transportsizni boshqarishingiz so'rab qolamiz. Qo'rqib ketdingizmi? Yo'q, hayajon bo'ldi, tushunmadim, просто qanaqa narushenie qilganim. 70-chi bandlar bunga qanaqa batdi. Men o'ylanib qo'ydim, bu yerda biror nima deysa, может, просто проверка документов Toshkentda ko'p yuraman. Aha. Ko'p bunchada проверка документов deb to'xtatadi. Birinchi marta tushib bunaqa, конечно. Bayramona nimaga, tabrikka. Aha. Rahmat.